Har ikki prezident deyarli tengdosh. Aleksandr Lukashenko 64, Shavkat Mirziyoyev 61 yoshda. Ikkalasi ham qishloqdan chiqqan. Muqaddam partiya va sovet nomenklaturasi ishlamagan. Kasbi va mutaxassisligi bir xil. Mirziyoyev Toshkent qishloq xo'jaligini irrigatsiyalash va mexanizatsiyalash injenerlari instituti, Lukashenko esa Belarus qishloq xo'jaligi akademiyasini bitirgan. Bir vaqtda 1990-yilda O'zbekiston va Belarus oliy kengashlariga xalq deputati etib saylanishgan. Har ikkalasi parlament komissiyalarini boshqarganlar. Lukashenkoning 14 yashar o'g'li bor. Nikolay yoki Kolya xorij safarlarida otasiga hamrohlik qiladi. Shavkat Mirziyoyev ham 50 yoshdan o'tib o'g'il ko'rgan. O'g'lining aniq yoshi va ismi haqida rasmiy ma'lumot yo'q. Har ikki davlat rahbarlari oxirgi saylovlarda 80% dan ortiq ovoz olishgan. Lukashenko 2015-yil 11-oktyabrdagi saylovda 83,5, Mirziyoyev esa 2016-yil 4-dekabrdagi saylovlarda 88,61% ovoz olgan. Har ikki prezident qo'l ostidagilarga qattiq qo'l. Lukashenko va Mirziyoyev joriy yilda hukumatning qariyb yarmini yangilashgan. Har ikki prezident cheksiz hokimiyatga ega va ularga tahdid soladigan siyosiy muxolifat mavjud emas.